Energetika mavzusida davom etamiz. Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi mamlakatimizdagi yirik energiya ishlab chiqaruvchi korxonalardan biri. Bugungi kunda ushbu majmuada ham 24 soatlik ish tartibiga o'tilgan. Energiya qurilmalarining ishonchli ishlashini ta'minlash maqsadida maxsus ishchi guruhlari kun-tun nazorat tadbirlarini olib borishmoqda. Aynı kunlarda mamlakatimizdagi eng yirik stansiyalardan biri hisoblangan Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida ham qish mavsumida energiya qurilmalarining ishonchli ishlashini ta'minlash maqsadida kun-tun kuchaytirilgan ish rejimi joriy etildi. Navbatchilar, rahbarlar, muhandis-texnik xodimlar tarkibidan tashkil etilgan bo'lib, ularga yana qo'shimcha avariyaviy brigadalar jalb qilingan. Mazkur avariyaviy brigadalar tomonidan bino inshootlar, uskunalar muntazam tekshiruvdan o'tkazilib, muzlab qolish oldini olish, ulardagi nuqsonlarni o'z vaqtida aniqlash, zudlik bilan bartaraf qilishni tashkil etish hamda iste'molchilarga elektr energiyani muntazam barqaror sifatli yetkazishni biz o'z oldimizga vazifa qilib qo'yganmiz. Ayni damda korxonaning yuqori kuchlanishli 220-500 kilovatli ochiq taqsimlash qurilmalarida maxsus ishchi guruhlari nazorat tadbirlarini olib borishyapti. Xususan korxona xodimlari tomonidan minus havo harorati sharoitida, ayniqsa tun davomida stansiya ishlab chiqarish jarayonida muhim ahamiyat kasb etuvchi uskunalarning soz ishlashi hamda muzlab qolishining oldini olish maqsadida nazoratdan o'tkazilib, kerakli choralar ko'rilmoqda. Energiya bloklarda keng qamrovli modernizatsiya ishlar amalga oshirildi. Xususan 2019 yilda 3-4 energiya bloklarimiz, 2020 yilda 5-6 energiya bloklarimiz, 2021 yilda 9-10 energiya bloklarda keng qamrovli modernizatsiya ishlari amalga oshirildi. Bu jarayonlarda har bir energiya blokni o'rnatilgan quvvati 300 megavattdan 325 megavattgacha oshirilishiga erishildi. Bugungi kunda korxonada mavjud 10 energiya blokning 10 barcha energiya bloklar ish faoliyatida. 20 yil bilan biz solishtiradigan bo'lsak, 20 yillarda bir sutkalik yoz oyida 30 million, qish oylarida 50 million ishlab chiqargan bo'lsak, 23 yilning qish oyida 50 million, yoz oylarida ham 50 million elektr energiya ishlab chiqarilmoqda. Navoiy bobomizning bir gapi bor. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q, xalq g'amidin g'ami. Bu tarmoqda ishlayotgan insonlar shu odamlarimizning tinchligi uchun, odamlarimizning hayoti bir maromda ketishi uchun, uyda issiqlik, yorug'lik bo'lishi uchun harakat qilyaptilar. O'sha narsani qadrga yetishdi har bir iymonli, o'zini iymonli deb bilgan odam, o'zini vatanparvar degan odam mana shu narsalarda qadrga yetish kerak. Darhaqiqat, energiya resurslaridan tejamkorlik bilan ishlatish mehnatini qadriga yetishimiz mavsumini betalofat o'tishi uchun muhim jihatlardan hisoblanadi.